O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 20-yanvardagi ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq ichki ishlar organlarida ma'naviy-ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish, ushbu sohada faoliyat yuritayotgan eng yaxshi rahbar xodimlarni aniqlash maqsadida Ichki ishlar vaziri hamda boshqarma boshlig'ining tegishli buyruqlariga asosan Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida eng yaxshi ma'naviy ma'rifiy ishlar targ'ibotchisi tanlovining viloyat bosqichi o'tkazildi. Mazkur tanlovda mustaqil boshqarma hamda barcha shahar tuman ichki ishlar bo'limlari boshliqlarining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlari ishtirok etdi. Belgilangan shartlar bo'yicha o'tkazilgan tanlovda barcha ishtirokchilar o'zlarining bor bilim salohiyatlari va jismoniy imkoniyatlarini ishga solgan holda qatnashdilar. Ko'rik tanlovining yakuniy natijasiga ko'ra Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, terrorizmga qarshi kurashish boshqarmasi, kadrlar guruhi muhim topshiriqlar bo'yicha inspektori mayor Usmonov ham 3-chi o'rinda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshlig'ining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari podpolkovnik Hadjayev Zafarbek 2-chi o'rinda. Hamda Ulug'nor tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'ining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari kapitan Iskandar va Azamatjon esa faxrli 1-chi o'rinni egalladi. G'olib va sovrindorlarga diplom va qimmatbaho sovg'alar Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek davom tomonidan tantanali ravishda topshirildi. Mana bugun Andijon viloyati ichki ishlar organlarida ma'naviy ma'rifiy ishlarga bevosita mas'ul bo'lgan rahbarlar o'rtasida eng yaxshi ma'naviyat ma'rifat targ'ibotchisi ko'rik tanlovi o'tkazildi. Men mazkur ko'rik tanlovida faxrli 2-chi o'rinni egalladim. Bu ko'rik tanlovida nafaqat bilim, balki jismoniy jangovar tayyorgarliklarimizni ham bevosita sinovdan o'tkazib oldik. Birinchi navbatda bu ko'rik tanlovidan asosiy taassurotlarimiz hamkasblarimiz bilan o'zaro tajriba almashuvi bo'ldi. Ortilgan tajribamizni qo'l ostimizdagi shaxsiy tarkibda o'rtasida ham keyin targ'ib qilib, ularni jismonan sog'lom, jangovar tayyor hamda bilimli bo'lib, kelgusida ish faoliyatida professional xalqchil tizimga aylantirishda o'z samarasini beradi degan umiddaman. Xodimlar o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish, ularning jangovar, jismoniy va kasbiy tayyorgarlik darajasini kuchaytirish, ular orasida qonunchilik va xizmat intizomini mustahkamlash borasidagi tadbirlar davom ettirilmoqda.